Salom barchaga. Bugungi videoda sizlar bilan videomizni render qilayotgan paytda hardware encoding yoqishi ko'rib o'tamiz. Buning uchun klaviaturadan Ctrl va F12 knopkalarini bir vaqtda bosamiz. Botga poiskga HW, ya'ni yumshoq H va W ni yozamiz. Xo'p, undan keyin biz botdan yoqishimiz kerak bo'lgan ikkita narsa bor, ya'ni ikkita narsaga galochka qo'yishimiz kerak. Birinchisi HW, mana bittagi ANC ENC ga galochka qo'yamiz va xuddi shunaqa bizda mana Nvidia export degan joyi bor, mana xuddi shu joyga, ikkita joyga galochka qo'yamiz. Shu galochkani qo'yganimizdan keyin render qilish uchun Ctrl M bosgan paytimiz mana bizda undan keyin hardware encoding qo'shiladi. Ungacha u software encodingda turgan bo'ladi. Ushbu video yoqqan bo'lsa like bosish, kanalga obuna bo'lish, yaqiningizga ushbu videoni yuborish esdan chiqmasin. E'tiboringiz uchun rahmat, charchamayman, sog' bo'linglar. Premiere Pro Zoro 2. Siz bilan montaj haqida jiddiy gaplashamiz. 53 ta video, 18 soatdan ortiqroq dars. O'zbek tilidagi birinchi mukammal to'liq darslik. Endi sotuvda. Batafsil YouTube kanalimizda.